Assalomu alaykum Habiblar, mana biz Lider avtosaloniga soat chamasi 12 larda keldik-a, 12 larda keldik. Mana kechki soat 5 va 5 yarim 6 ishlarimiz bitdi. Lider avtosaloniga hammasiga rahmat. Mana chexol, polik hammasini berishdi mana benzinigacha. Ishlarimiz tez bitdi. Rahmat sizlarga hammalaringga, kam bo'lmanglar. Just got off the phone with the girl who loves you too. Said you're working on yourself, is she helping with that too?